Bozorlarda 55 mingdan оптом berilib turgan mana bunaqa мужской, женский, детский, подростковый носки larimizni biz 3900 so'mdan beryapmiz. Ulgurji оптом narxlarda va sizga yana bitta shans, apa. Muddatli to'lovga qilib beraman bularni hammasini. Bemalol 5,5 mingdan pachkasini uchirib sotsangiz bo'ladi. Undan tashqari sizga bitta pasport va bitta plastik bilan kelsangiz, 10 milliongacha bo'lgan mahsulotni sizga shunday berib yuboramiz. Bir oy muddatga. Mana hozir kecha Nukusdan, Qoraqalpog'istondan bitta apamiz kelib 15 millionlik tovar oldilar, 5 million pul berdilar va 10 millionini nasiya qilib berdik bir oy muddatga. Sizga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol Farg'ona viloyati Qo'qon shahariga kelib, bemalol olib ketishingiz mumkin. Ekranda nomerlar turibdi. Aloqaga chiqsangiz, qizlarimiz batafsil ma'lumot berishadi. Xabaringiz bor, bozorlarda foyda topish juda qisqarib, kamayib ketdi. Biz hozir juda chiroyli двойка larni chiqarganmiz, 50-60 minglik narsalarni 29 mingdan asl склад narxida bemalol kelib foydalansangiz bo'ladi. Bularni narxlari juda arzon va sifati juda chiroyli narsalar. 0,5 yoshdan 6 yoshgacha двойка lar. Ha, bo'lib muddatli to'lovga ham kelib olib ketishingiz mumkin. Ana endi sizga imkoniyat. Misol, mana Labubu, mana двойка larni ham bitta o'yinchog'i 50 ming, 60 ming, bizda shuni tayyor kiyimi 29 ming so'm. Adresimiz Qo'qon shahar. Bitta pasport, plastik bilan bemalol kelib 5 milliondan 10 milliongacha bosib ketsangiz bo'ladi. Ekranda nomerlar turibdi. Apa, juda chiroyli biznes topib berdim sizga. Maza qilib foydalanasiz. Мужской haqiqiy original futbolka. Bozorlarda palon pul deb turgan narsa, narxi склад narxida asl narxi 30 ming so'mdan. Siz endi tirikchilik qilishingiz uchun pul tikishingiz shart emas. Man sizga bir oyga muddatli to'lovga ko'p partiya, объем, xohlasangiz 5 millionlik, xohlasangiz 10 millionlik qilib bersam, kelib olib ketasizmi? Evaziga bitta pasport va bitta plastik bilan kelsangiz bo'ldi. Judayam объем. Ekranda nomerlar turibdi, bemalol kelaverasiz. Adresimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar. Sifat tekstildan yangilik mana. Mana simlar, pirslar uzildi. Mana 69 mingdan kamzillar. Endi buni ishxonaga tashlaymiz. Natija, o'rtoqlar, mana bitta, ikkita, to'rtta, beshta bas. Kelinglar, maza qilib xarid qilsalar bo'ladigan sharoit mana, o'rtoqlar. Kamzillar qaranglar, вообще чёткий variantlar mana. Yana usti ham qalin nachos, ichi ham qalin nachos, cho'ntaklarini ichigacha nachos. Maza qilib issiqqina, qaynoqqina kelib, bu мужской, женский demaydi, kelgan odamga yarashaveradi. Xullas, maza qilinglar. 2 dan 58 gacha razmeri. Xolam hozir olyapti mana. 80 mingga. Xolam kiyib oldi ustida. Juda chiroyli turibdi, ko'rib turibsizlar. Biz hammasini narxini chiroyli qilib 69 ming so'mdan оптом ga beryapmiz mana. Ham bo'lib, ham muddatli to'lovga. Bemalol kelib olaverasizlar. Sotuvda hammasi, xudo xohlasa, mana. Kimga necha razmer kerak, hammasini topib beryapmiz. Xitoyniki original ishlab chiqarishi bas. 80 ming. Ko'ryapsizlar, mana 80 mingni o'zimiz shu yerda vang'illatyapmiz. Sizlarga 70 mingdan bir oy muddatda nasiya savdoga qilib beramiz. Maza qilib foydalaninglar, do'stlar. Do'stlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, akalar, apalar? Hozir biz sizlarga o'ta katta объем dagi shapka, ya'ni qalpoqni ko'rsataman. Mana hammasi shular 100 ta 100 tadan упаковка bo'lgan, hammasi nasiya savdoga chiqib ketadigan заготовка bo'lgan. Chunki ko'pchilik aytyapti, manga 500 ta bering deyapti. Shuni 5 millionga nasiyaga shuni qilib 5 xilni beryapmiz. O'rtoqlar, telefon qilib заказ beraverasizlar. Mana militsiya kelyapti, qochaveringlar. Bu xonaga kiramiz, mana bu xonada mana вообще ko'p partiya mana yana. Hammasi oliy namli shapkalar заготовка qilingan mana. Kimgadir xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon qilasizlar, azizlar. Mana. Mana bunaqa мужской, женский shapkalarimiz atigi 13 ming so'mdan halol narsa savdoga bir oyga bo'lib to'lashga qilib beramiz, charchamanglar. Mana yuklarimiz. Qizlar, mana bu kolgotkimizdan tushirgandik, qizlar, уже tugatdik desak ham bo'ladi. Juda kam. Kam qolyapti. Hozir ochib ko'rsataman sizlarga. Mana, qizlar, original Xitoy bu. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Buni ichlarini qalinligini ko'ryapsizlar, qizlar. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa qalin nachos ichi. Mana bu oyoq bilan. Mana, ko'ryapsizlarmi? Buni narxchasi ham hammaga qiziqda endi. Tarozini o'chirmay turing, qizim. Mana, qizlar, qaranglar, 54 000 so'm chiqib beryapti atiga. Ko'ryapsizlarmi? Вообще cho'q narxlarda. Hech joyda yo'q narxlarda, qizlar, sizlarga qo'yib berdik. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Mana bunaqa trenddagi plastiklarimiz o'sha 150 mingdan скидка da, aksiyada. Mana, xudo xohlasa, muddatli to'lovga registratsiya bo'lyapti bu tarafda. Akamizdan endi hozir bir отзыв olamiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qaysi viloyatdan keldingiz, Sifat tekstil, aka? Daryo Denovdan keldik. Молодец. Tovarlar oldingizmi, salom? Tovarlar oldik, xudo xohlasa. Yaxshi. 5 millionlik. 5 millionlik, gap yo'q. Omadingiz bersin. Assortiment Yaxshi sotib, yana kelaverasizlar, xudo xohlasa. Nasib, inshaalloh. Xo'p, Tavsiya qilaman, juda zo'r. Xo'p, yaxshi, rahmat. Tovarlarimiz juda ko'p. Kimgadir kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Hormang opa, assalomu alaykum. Kelib oldingizmi Nukusdan? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Charchamang. Ovolavering eson-omon. Mana hozir viloyatdan, ha, bizni sotib opalarimiz, akalarimiz kelib tovarlar olib ketishyapti. Muddatli to'lovga 5 milliondan 10 milliongacha tovarni kelib olib ketaverasizlar. Manzilimiz bo'lsa Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar ipoteka bankida oldi, Uchko'prik tumanida ham Agrobankda oldi. Bemalol kelib tovarlarni maza qilib ko'rib olib ketishlaring uchun sizlarni mana shu Sifat tekstilni Qo'qon filialida kutib qolamiz. Azizlar, charchamanglar, barchaga omad. Nimalar sotyapsan deganlarga mana bunaqa juda chiroyli двоечка larimiz bor. Mana bunaqa двоечка lar, короче, 52 ming berilgan, 29 mingdan bir oyda nasiya savdoga beryapmiz. Bemalol kelib tovarlarni ko'rib, tanlab olib ketaverasizlar va Telegramdan, Instagramdan, YouTubedan bizni kuzatib turganlar uchun, agar kuzata olmaganlar uchun telefon nomer qoldiryapman. Bemalol nomerni saqlanib qilsanglar, Telegramda gruppamizga qo'shib qo'yamiz va nima bizda mahsulotlar bor chiqyapti, o'shalarni birma bir rasmlarini, videolarini личка lingga tashlab beramiz. Charchamanglar. Yomon botdi, og'ir botdi yorim, o'zi ne qilyapti xayolida? Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, charchamayapsizlarmi, tinchmisizlar? Hozir sizlarga ikki kishilik, hop, одеял larimizni, bir kishilikni полторушка si emas, ikki kishilik haqiqiy original Xitoyni eng original ikki taraflamalik одеял ini ko'rsatdik va kimga nechta kerak bo'lsa, narxlari atigi 235 ming so'mdan mutlaqo nasiya savdoga bir oy muddatga bo'lib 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 10 milliongacha mahsulot olishingiz mumkin. O'zbekistonni qaysi viloyatidan bo'lsangiz ham bemalol Qo'qondagi filialimizga bog'lanasizlar va biz O'zbekiston bo'ylab qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar bitta pasport va plastik evaziga mana shu ko'rib turgan chiroyli одеял laringizni atigi 235 ming скидка bahosida bir oy muddatda beramiz. Azizlar, charchamanglar. Barcha HD ekranlarda ko'rmoqchi bo'lganlarga mana trenddagi постель larimiz hamisha 150 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa, ana yangi presslardan ochilgan varianti, narxi 150 ming, bir oyga muddatlik to'lovga bo'lib berishga ham bemalol maza qilib olib, 180 ming, 200 mingdan sotib, bizga pulini qilib bersaling bo'laveradi. Evaziga bitta pasport, plastik. Bemalol Qo'qon filialimizga kelib olib ketaverasizlar, azizlar. Tuya ko'rpalar 100 ming so'm qilib yuborganimizdan keyin juda ko'p sotilib, betlarimiz bo'shab ketdi, lekin bu tomon hamisha hozir ham to'la. Bu taraf ham devorga tegib turgan jarayonida ko'pchilik ko'rdi. 165 ming emas, endi mana shu ikki kishilik tuya ko'rpalarimiz va oqqushli одеял larimiz, ham oqqush, ham вышивка li oqqush, bular hammasi скидка da o'zini бесплатный sumkasi bilan 100 ming so'mga tushgan, распродажа bo'lib. Ham bular ham 100 ming bo'lganda ham bir oy muddatga nasiya savdoga bemalol qo'yib beramiz. Maza qilib buni 120 ming insof qilib sotib yuborasizmi, 150 ming sotasizmi, bo'lib berishga 200 mingdan sotasizmi, nima qilgan taqdiringizda ham bemalol sizga foyda qoladi va daromad qoladi. Bir oy muddatda ichida bemalol bizga to'lov qilsangiz bo'laveradi. Demak, azizlar, charchamanglar, reklamamiz yoqqan bo'lsa, iloji boricha bitta layk bosib qo'ying. Keyingi tanish qadrdonlaringizga yuk yetib, video yetib borishiga sal hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Layk bosib qo'ysangiz, biz xursand bo'lib qolamiz, azizlar. Biz ustidagi kamzil mana atigi 59 ming so'm. Kimgadir nechta kerak bo'lsa, qovmaligi yo'q, ananaqasi yo'q, mana bunaqasi balon hammasi atigi 59 ming so'mdan narxlari. Kimgadir kerak bo'lsa narxlari 59 ming, kimgadir kerak bo'lsa narxlari 59 ming, kimgadir kerak bo'lsa narxlari 59 ming. Demak, razmerlari bo'lsa 52 dan 58 gacha. Kapishonligi, kapishonsizi, ichi mexligi, zamoyligi. Xo'p, yana qanaqa ma'lumot kamayib qoldi hozir? Короче, hammasi 59 ming so'mdan bemalol xarid qilib olishlaringiz mumkin, azizlar. Mana pochkada har xil, mana shu akamiz ustida kamzul. Demak, kimgadir kerak bo'lsa, telefon qilib zakaz berasizlar, biz доставка qilib chiqarib beramiz mutlaqo O'zbekiston bo'ylab. Azizlar, mana hozir Samarqandga mana kamzilimizdan 200 taga to'lov qildilar. Mana 200 ta chiqaryapmiz. Mana hozir o'zimizda qolgani va bitta pressda bilasizlar 800 ta qolgani qoldi, sotildi ham. Уже mana 200 ta mana shu qo'chqor kamzillarimiz chiqib ketmoqda. Kimga mana bunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana 69 ming so'mdan скидка da kamzillarimiz. Bularimiz bozorlarda 85 ming, 90 ming bunaqa qalinlari. Mana ko'rib turibsizlar qalinligini. Ha, juda chiroyli qilib chiqarib beryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Agar mabodo man pulim yo'q, pul tikalmayman, xullas sizdan olib man sotib beraman deydiganlar uchun ham bemalol kelaverasizlar. Bitta pasport, bitta plastik evaziga 10 milliongacha bo'lgan mahsulotlarni umumiy hisobda nasiyaga ham qilib beraveramiz. Azizlar, bizda qoplangan har xil tovarlarimiz va har xil обувь lar, oyoq kiyim, adyol, sochiq kiyim, pastel, voh voh, paypoq, hamma narsa bor. Misol uchun deylik, mana shu двойка miz, qarang, тройка, o'zini kamizoni bor, futbolkasi bor, brichasi bor, mana bunaqa yana kamiga цвет lari bor. Bularimiz narxi atiga 29 ming so'mdan. Judayam arzon narxlarda, оптом narxda sizlarga bir oy muddatga ham tovar qilib beraveramiz. Charchamanglar, telefon qilib bemalol zakaz beraverasizlar. Kelolmaganlarga доставка qilib, xuddi shu holatda mana bunaqa qilib chiqarib beramiz. Charchamanglar. Yigitlarimizga rahmat. Mana man pomdaman xullas. Ha, endi o'sha qadimgi Rimdan shaqa qatnab yurgan shoferimiz uyquchi yo'lda обязательно uxlab, mana bu qoplarimizni elitadilar. Xudo xohlasa, mana shuncha yuklab olibdilar, mana maza qilib. Hop, xudo xohlasa, azizlar, chiqarib yuboryapmiz natijalarni. Bizga ishonib shunchalik uzoq joylardan zakaz berganlar va kelib tovarlarini tanlab ketganlarga kattakon rahmat. Biz hozir hamma pochtalarimizni bir boshdan chiqarib yuborib turgan jarayonimizda bo'ldik. Charchamanglar, barchaga omad. Adyollarimiz 165 ming edi aksiyada hozir. Bularni lashimiga 100 ming so'mdan qilib berganmiz. Bo'lib ham o'zini бесплатный sumkasi bor, sumkaga solib beramiz va naqdga, lekin nasiyaga bir oy muddat davomida berishga ham 100 ming so'mdan qilib beramiz bemalol. Qayta nasiyaga oshirib berishni o'rniga shu оптом ulgurji narxda qilib beryapmiz bemalol. Nechtadir kerak bo'lsa ham ikki taraflamali, ham zarli, maza qilib foydalanib olaveringlar. O'zbekistonni qaysi viloyatdan kelsanglar ham bitta pasport, plastik bilan kelasizlar, mahsulotlar bemalol 10 milliongacha bo'lgan mahsulotni nasiya qilib beramiz оптом narxlarda.